Kimsasiz tinch bog' chetidagi o'rindiqqa o'tirgan bir chol ko'ksidagi sir ichidagi sirlarini ochdi fol misol. Qishmi, yozmi yoki kuzmidi esimda yo'q, faqat yodimda. Ikki devdek yigit turardi Qodiriyning ikki yonida. Uning so'zi bitik qog'ozlar uchib yurar edi osmonda, taratardi ajib ovozlar, uyg'otardi qo'rquvni qonda. Ortda qolib borardi Toshkent, mahbus unga ma'yus boqardi. Samarqandni tashlab ketayotgan Bobur kabi rangi oqarib. Panjaraning orqasidan u ko'rardi kuz, yoz, qish va bahor. Daraxtlarda bo'rtardi kurtak, xazon uchar, yog'ilardi qor. Uning ko'zi osmonga qarab, kimnidir jim siqtab chaqirdi. Samarqandni tashlab ketayotgan Bobur ko'zi kabi boqardi. Non deb yozuv bitilgan moshin tuynugidan uning ko'zlari bu dunyoda hurlik va vatan buyuk baxtdir deya so'zlardi. O'tgan kunlar varaqlarini shundan keyin o'qidi olov. Shundan buyon olov telbadir, yalov bo'lsam der endi, yalov. Chol shunday deb boshini egdi. Dedi, qanday odamlar o'tgan. So'ng u ma'yus ko'zini tikdi yashnab turgan bir tutam o'tga. Yashil edi, yosh edi bu o't. O'ynashardi barglaridan nur. Balki bu o't o'tgan kunlarning yonib ketgan varag'i erur. Men jim edim, og'rirdi ko'ksim. Tegramdachi yoz, kuz, qish, bahor, daraxtlarda bo'rtardi kurtak, xazon uchar, bo'ralardi qor. Ko'kka boqsam, osmon yo'q edi. Yer yo'q edi o'rnimdan tursam. Bir o'q meni ta'qib qilardi o'sha kuni qayoqqa borsam. Ko'kragimni tutmoqchi bo'lib, yo'lin to'ssam to'xtar edi u. Shivirlardim, qayg'uga to'lib, bu dunyoga qaytmas endi u. Shivirlardim, dilimda alam, boqib o'sha Toshkentga. Va osmondan kimdir ushbu dam mahzun boqib turardi menga.